Do'stlar, 200 ming yurgan 2016-yil Nexia 3 avtomobilimiz. Yo bismillah. Xo'sh, ABS bor, konditsioner, 1.5 motor, benzin datchiklar turibdi, sezam akkumulyator, gaz reduktorlari bor. Mana motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, mana bu balonlarning holati. Audio sistemalari bor, barlari bor, 3D ko'ri tashalgan, chiroyli qilib кожаный чехол kiygizib qo'yishgan. Video registrator ishlaydi, xudo xolasa. Video registrator ishlaydi. Pultlari bor. Xo'p, mana bu salonni holati, salon o'ynalariga tonirovka tortilgan. Temir gaz balon, zapas balon, kulishdan ham bo'lishi kerak. Usta buni motorda, korobkada, ходовойda ish yo'q, расходi yo'q. Kraskasichi? Kraskasichi? Ikkita eshikda bor, qolgan yog'i barter variant qilamiz. Qancha deymiz? 6800 deymiz. 63 ga beramizmi? Qo'shsa beramiz. Generalni chiqadi. Bo'ldi. Nomer 90 91lik 181 08 18. Hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. 200 ming yurgan 2016-yil ikkinchi pozitsiya. Hurmatli do'stlar, 290 ming yurgan 2017-yil Nexia 3 avtomobilimiz, bejevый salon, sariq salon deydi, bejevый deydi. Xo'p. ABS bor, konditsioner, 1.5 motor, benzin datchiklar turibdi, 4-pokoleniya metan, Gentra akkumulyator va motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Xo'sh, mana balonlarning holati. Audio sistemalari bor, barlari bor, 3D ko'rib tashlangan, chiroyli qilib o'zini zavodskiy chexolda qolgan mashina. Ha? 17. 290 ming yurgan. Mana bu salonda holat, salonda o'ynalarga tonirovka tortilgan. Video registratorlarni ko'rishlaringiz mumkin. Hozir so'raymiz, ishlash ishlamasligini. Temir gaz balon, zapas balon kulishdan kiradi, mana choklarning holati. Video registrator ishlaydimi? Ishlaydi. Xo'p, buni motorda, korobkada, ходовойda расход bormi yo'qmi? Hech kamchiligi yo'q. Tayyor. Hech nima kamchiligi yo'q, tayyor. Kraskasi? Kraskasi ana eshikning yuzida bor. Eshik yuzida, qolgan yog'i Toza. toza. Barter variant bo'ladimi? Bo'ladi. Qancha Variant yo'g'u? Ha. Bo'ladi, buni sinab qilamiz. Qancha deymiz naqdga? 8300 kam bor. 8300 kam bor. 7,5 pastda kelисhamizmi? Yo'q, tepasida kam. Tepasida. Nomer aytib yuboring. 99lik. 99lik 398 398 69 69 97. 97. Hurmatli do'stlar, 190 ming yurgan 2017-yil. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Hurmatli do'stlar, 160 ming yurgan 2019-yil Nexia 3 avtomobilimiz. ABS bor, konditsioner, 1.5 motor, benzin datchiklar turibdi, sezam akkumulyator, 4-pokoleniya metan, mana motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Kobul diska taqilgan mashinaga. Pozitsiya keladigan bo'lsak, ikkinchi pozitsiya bu. Xo'p, audio sistemalari bor, barlari bor, 3D ko'ri tashalgan. Chiroyli qilib chexollar kiygizib qo'yishgan. Video registrator ishlaydimi usta? Mana bu salonda holat, salon o'ynalariga tonirovkalar tortilgan. Xo'p, temir gaz balon, zapas balon, ular toza ekan. Usta buni motorda, korobkada, ходовойda hech qayerda ayb yo'q. Kraskasichi? Narigi tomonda. Qolgan yog'i? Top-toza. Barter variant qilamizmi? Bu yerda bitta kichkina reaktorkasi bor. Barter variant bo'ladi. Qancha deymiz? Varianti bir 3 oy, 4 oygacha. Naqdgachi qancha deymiz? Narxini 8000 ozgina tushib beramiz. 8000 tushib beramiz. 7,5 pastda kelishamizmi? Yo, 7,5 tevesda. Barter ham bor, bo'ldi, hop. Gem bo'ladi. Bo'ladi. Nomer aytib yuboring. 91lik. 91lik. 181. 181. 08. 08. 18. 18. Mana, hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. Ikkinchi pozitsiya mexanika, gem bo'laveradigandan, 2019-yil, 160 000 yurgan. Hurmatli do'stlar, 166 000 yurgan, 2015-yil Spark avtomobilimiz. Xo'sh, ABS bor, konditsioner, katta motor, Atlanta akkumulyator. Mana, motorlarni holati ko'rishlaringiz mumkin. Uylarga, maskanlarga, Mana, balonlarni holati. Hovlilarga, ko'chalarga, barcha yerlarga chiroyli qilib tashkil qilib beramiz. Xo'sh, u audio sistemalari bor, barlari bor, 3D ko'ri tashalgan, o'zini заводской чехол da qolgan mashina. Paysa keladigan bo'lsa, 3. Ajdanaga. Mana bu salonni holati. Nihoyat keldi mana akamiz. Ajdanaga damas so'ragan bo'ling, tezda keling Ajdanaga. Zapas balon. Usta, gaz o'rnamaganmi, olib tashalganmi? Gaz qo'yilmagan hali. Buni motorda, korobkada, ходовойda расход bormi, yo'qmi? Kraskasichi? Kraskasi 25% bor. 25. Barter variant qilamizmi? Qilamiz. Qancha deymiz naqdga buni? Qilib beriladi. Bank qancha bo'lishi kerak bankka? Ko'chalarga. Bankka qancha pul bo'lishi kerak, bank qo'yib berish? Hammasi tayyor. Xo'p. Qancha deymiz buni? Siz aytgandan ziyoda. Qancha puli? 5000ga beraveraman. Uni pastida? Uni pastida? Nomeringizni aytib yuboring. 97lik. 97lik 263 73 37. Aka, bozoringizni bersin. Hurmatli do'stlar, 15% kraskasi bor, 400 ming yurgan, 2013 yil, a? 2013, 16. Yo'q, bismillah. 13. Gidravlika rol, mana, gaz reduktorlar turibdi, donus motor, mana, motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Mana, balonlarning holati. Xo'p, buni audio sistemalari bor, barlari bor. Chiroyli qilib чехол lar kiygizib qo'yishgan. Mana bu salonni holati, salon oynalariga tonirovka tortilgan. Temir balon, Temir gaz balon. Домкрат, запаска, полный шумка. Dam ключ ham bor, qo'shib beraverasiz endi. Ha. Xo'sh, buni motorda, korobkada Foto hech qaysi aybi yo'q. hech qaysi ayb yo'q. Kraskasichi? Kraskasi nerga oldi, eshikning tagida bor, mana kirlon ichida bor. Xolos. Qolgan yog'i Top toza. gem bo'laveradi. Yem bo'laveradi. Barter ham bo'ladi. Bo'laveradi. Qancha deymiz? Buni pulini 4000. 4000 deymiz. 3,5 pastda kelishamizmi? Berib tevasiga. 3,5 tepasiga. Nomer aytib yuboring. Nomer 181. 181 91 181 08. 08 18. Hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaversa, 2013-yil, 400 ming yurgan, 15% kraskasi bor.